Ertalab ham tushibdi yaqini. Turaylikchi o'rnimdan. Soat necha ekan endi? Mayli, soatga ham qaramay qo'yaveramiz. Daraxtlarim ham o'sibdi. Nimalarim ham pishibdi. Anavi kimni ko'zimga ko'rinyaptimi? Yuz qo'limni yuvib olaychi, voy chiqib ketdi rakovinani. Oh my god! Kimsiz? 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 Qoching meni uyimdan. Ana bu kimniki? Oh my god! Zumrad bilan Diamond aralashgan. Wow, yangi qo'shnilar shekilli-da. Voy sen! Olmasli. Boring. Voy, nega meni ukamni uryapsan? Urmaysiz, o'ziz kimsiz? Nega meni urding? Men shu yerda yashayman endi. Muncha bo'ysiz. Qani uychi? Boymanda. Bir pasda obeddan keyin bo'lib chom ham tushib qolibdi. Kirmang beso'roq uyimga. Nima kirding? Urasan meni ukamni. Nima meni uyimga kirib oldi? Endi kirmaydi. Boring, yo'qoling, chiqib keting. Ikkinchi urmagin meni. Xo'pmi? Yo'qoling, boring. Bor uyingga. Hamma uyga kirsin. Zombilar bor, zombilar kelyapti. Zombilar? Bo'ldi, uxlasin hamma. Uxlasin hamma, hech kim ko'chada yurmasin. Ko'chada yurma, zombilar bor. O'zidan ko'rsin. Hamma uxlasin. Qo'sh. Hamma uxlasin. Siz uxlayapsiz. Bo'ldi, zombilar yo'q. Yangi qo'shni. Yangi qo'shni. Uxlayapsiz-a? Ha, boring uyingizga. Uxlang. Kichkina Meni bir pasda ikkita qo'shnim bor. Ikkalasi ham boy ekan. Demak, ularni tunash vaqti keldi. Demak, men hozir borib tunayman ularni. Hamma uxladi. Qani, ana qo'shni ham. Voy, chiqyapti. Bolalar kirib ketdi. Taqalatib ko'raychi, uyini bir menga tanishtiradi hozir. Taq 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 taq. Taq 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 taq. Taq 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 taq. Nega meni kech Salom.